Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun navbatdagi 3-chi ma'ruza mashg'ulotimizni boshlaymiz. Bugungi ma'ruza mashg'ulotimizning mavzusi ogohlantiruvchi va falokat ishoralari, falokat sababli to'xtash belgisining qo'llanishi mavzusida sizlar bilan suhbatlashamiz. Ma'ruza mashg'ulotimiz 5ta reja asosida olib boriladi. Hurmatli talabalar, 2-chi ma'ruza mashg'ulotimizda biz sizlar bilan haydovchi, yo'lovchi va piyodalarning majburiyatlari va vazifalari to'g'risida suhbatlashgan edik. Albatta, yo'l harakati ishtirokchilarining har birlarining majburiyatlari va vazifalari qoidalarimizda belgilab qo'yilgan. Umid qilamanki, sizlar bu majburiyat va qoidalarni bundan oldingi ma'ruza mashg'ulotimizda o'rganib oldinglar. Transport vositalarini boshqarish jarayonida albatta ogohlantiruvchi ishoralar muhim ahamiyat kasb etadi. Yo'l transport hodisasi sodir bo'lishini oldini olishda ogohlantiruvchi ishoralarning o'z vaqtida va to'g'ri bajarilishi yo'l transport hodisalarining sodir bo'lishini oldini olishda juda ham katta ahamiyatga ega. Ogohlantiruvchi ishoralarga quyidagilar kiradi. Burilishni ko'rsatadigan miltillovchi chiroq yoki qo'l bilan beriladigan ishoralar. Transport vositasini boshqarish jarayonida transport vositasini burilish yo'nalishini ko'rsatadigan miltillovchi chiroqlarni o'z vaqtida berilishi yoki qo'l bilan beriladigan ishoralarni to'g'ri bajarilishi albatta noxush holatlarni oldini olishida juda ham muhim ahamiyatga ega. Keyingi ogohlantiruvchi ishoramiz bu tovushli ishoralar. Ya'ni transport vositasini boshqarish jarayonida yo'l transport hodisasini oldini olish maqsadida tovushli ishoralardan foydalaniladi. Keyingi ogohlantiruvchi ishoralarimizdan biri bu tovushli fara chiroqlarining yoqib o'chirilishi. Demak, fara chiroqlaridan ham ogohlantiruvchi ishoralar sifatida foydalanishimiz mumkin. Sizlar ko'p bu narsaga guvoh bo'lgansizlarki, ya'ni quvib o'tishni boshlayotgan paytda oldinda harakatlanayotgan transport vositasini ogohlantirish va yo'l berishini so'rash maqsadida fara chiroqlari yoqib o'chirilishini ko'p bora kuzatgansizlar. Keyingi ogohlantiruvchi ishoralarimizdan biri bu kunduz kuni yaqinni yorituvchi fara chiroqlarining yoqilishi. Eslaringda bo'lsa, respublikamizda ham kunduz kuni fara chiroqlarini yoqib yurish qoidasi amalga kiritilgan edi. Lekin ayrim sabablarga ko'ra bu qoidamiz vaqtinchalik, demak, bekor qilindi. Albatta, kunduz kuni yaqinni yorituvchi fara chiroqlarini yoqilishi Yevropa davlatlarida yo'l transport hodisalarining kamayishiga sabab bo'lishi aniqlangan. Shuning uchun bizda ham bu qoidani tatbiq etishga harakat qilib ko'rildi. Lekin bizda ishlab chiqarilayotgan transport vositalari Yevropa standartlari talablari darajasida bo'lmaganligi sababli vaqtincha bu qoidamiz kuchga kirmadi. Keyingi ogohlantiruvchi ishoralarimizdan biri bu to'xtash, orqaga yurish chiroqlarining yoqilishi. Bu ham albatta yo'l transport hodisasini oldini olishda muhim ahamiyatga ega hisoblanadi. Transport vositalarini boshqarish jarayonida haydovchi tegishli yo'nalishni bildiruvchi burilish yorug' ko'rsatkichi ular bo'lmaganda yoki buzuq bo'lganda esa qo'l bilan ishoralar
berishi shart. Keyingi slaytimizda biz sizlar bilan qo'l bilan beriladigan ishoralarga to'xtalib o'tamiz. Mana bu slaytimizda demak qo'l bilan beriladigan ishoralar to'g'risida ma'lumotlarimiz keltirib o'tilgan. Demak tegishli yo'nalishni ko'rsatuvchi burilish yorug'lik chiroqlarimiz ishlamayotgan bo'lsa yoki yo'q bo'lsa, albatta qo'l bilan ishoralar berilishi qoidalarimizda belgilab qo'yilgan. Bunga ko'ra qo'l bilan beriladigan ishoralarimiz chapga burilishni quyidagi rasmimizda ko'rishimiz mumkin. Demak, chap qo'lni yonga uzatish yoki tirsak 90 gradus ostida bukilgan qo'lni yonga uzatish bu chapga burilish ishorasini bildiradi. O'nga burilish ishorasi esa o'ng qo'lni yonga uzatish yoki 90 gradus burchak ostida bukilgan chap qo'lni yonga uzatish o'nga burilish ishorasini bildiradi. Transport vositasini to'xtash ishorasi esa o'ng yoki chap qo'lni baland yuqoriga ko'tarish bu transport vositasini to'xtayotganligi to'g'risida ma'lumot beradi. Demak, rasmlarga e'tibor beradigan bo'lsak, nima uchun aytaylik chapga yoki o'ngga burilish ishoralari ikkita qo'lda amalga oshiriladi. Buning asosiy sababi transport vositasi, ya'ni avtomobilni boshqarayotgan haydovchi o'ngga burilish ishorasini berish uchun o'ng qo'lni yonga uzatsa, u oynadan chiqmaydi. Shuning uchun ham chapga va o'ngga burilish ishoralarini avtomobillarda faqat bir qo'lda amalga oshiriladi. Ya'ni chapga burilish uchun chap qo'lni yonga uzatish, o'ngga burilish uchun esa xuddi shu chap qo'lni 90 gradusda bukilgan holda chap qo'lni yonga uzatish orqali bajariladi. Burilishni ko'rsatuvchi barcha yorug'lik ishoralarining bir vaqtda miltillashi falokat ishoralari bo'lib hisoblanadi. Falokat yorug'lik ishoralari quyidagi hollarda yoqilishi kerak. Biz sizlar bilan o'rganib qolganmiz, ya'ni avariyni chiroqlar yoqilishi deb. Bu qoidalarimizda falokat yorug'lik ishoralari deb belgilab qo'yilgan. Demak, falokat yorug'lik ishoralari quyidagi hollarda yoqilishi kerak. Birinchidan, yo'l transport hodisasi sodir bo'lganda falokat yorug'lik ishoralari yoqilishi kerak. Keyingisi, to'xtash taqiqlangan joylarda majburiy to'xtaganda. Demak, majburiy to'xtash bu transport vositasidagi nosozlik yoki haydovchining o'zini yomon his qilishi yoki ob-havo sharoiti tufayli keyingi harakatni davom ettirish imkoniyati yo'q holatlarda transport vositasi majburiy to'xtatiladi. Bu esa majburiy to'xtash deyiladi. Demak, mana shunday to'xtash taqiqlangan joylarda majburan to'xtagan transport vositasida falokat yorug'lik ishoralari yoqilgan bo'lishi kerak. Fara chiroqlarining nuri haydovchining ko'zini qamashtirganda, demak, transport vositasini kunning qorong'i vaqtlarida va yetarlicha ko'rinmaslik sharoitlarida boshqarganda fara chiroqlaridan foydalanamiz. Bu fara chiroqlari qarama-qarshi yo'nalishda harakatlanayotgan transport vositasi haydovchisining ko'zini qamashtirganda, ko'zi qamashgan haydovchi falokat yorug'lik ishoralarini yoqishi qoidalarimizda belgilab qo'yilgan. Bundan keyingi falokat yorug'lik ishoralari yoqilishi kerak bo'lgan holat bu shatakka olish. Shatakka olish degani bu demak, bir transport vositasi ikkinchi nosoz transport vositasini tortib ketishi.
uni egil uchan ulagishda yoki qattiq ulagishda demak tortib ketishi shatakka olish deyiladi. Demak, shatakka olgan paytda shatakka olingan transport vositasining haydovchisi falokat yorug'lik ishoralarini yoqib qo'ygan bo'lishi kerak. Shatakka olgan transport vositasida esa kunning kunduz kun vaqt bo'lsa ham fara yaqinni yorituvchi fara chiroqlari yoqilgan bo'lishi kerak. Haydovchi yo'l harakati qatnashchilarini o'zi boshqarayotgan transport vositasi xavf tug'dirishi mumkin bo'lgan boshqa hollarda ham falokat yorug'lik ishoralari yoqilgan bo'lishi kerak. Falokat yorug'lik ishorasi yoqilishi, shuningdek, u bo'lmaganda yoki buzuq bo'lganda falokat sababli to'xtash belgisi quyidagi hollarda darhol o'rnatilishi kerak. Demak, falokat sababli to'xtash belgisi bu uchburchak shaklidagi hoshiyasi qizil va asosi oq rangdagi belgi. Bu belgi har bir transport vositasida bo'lishi kerak, chunki qoidalarimizda bu belgilab qo'yilgan. Ya'ni transport vositasida tibbiyot qutichasi, birlamchi o't o'chirish vositasi va hozirgi aytganimizdek falokat sababli to'xtash belgisi transport vositasida bo'lishi shart. Demak, falokat yorug'lik ishorasi yoki falokat sababli to'xtash belgisi quyidagi hollarda o'rnatilishi kerak. Ya'ni yo'l transport hodisasi sodir bo'lganda va to'xtash taqiqlangan va ko'rinish sharoitini hisobga olgan holda transport vositasi boshqa haydovchilar tomonidan o'z vaqtida payqab bo'lmaydigan joylarda majburiy to'xtab qolganda falokat yorug'lik ishoralari va falokat sababli to'xtash belgilari darhol o'rnatilishi talab etiladi. Mana bu slaytimizda demak, falokat sababli to'xtash belgisi va falokat yorug'lik ishoralari yoqilgan holatlar ko'rsatib o'tilgan. Mana chapdagi birinchi rasmimizga e'tibor beradigan bo'lsak, demak, 3.27 belgimiz turibdi. Bu belgining talabi sizlar bilasizlarki, to'xtash taqiqlangan. Ya'ni shu belgi o'rnatilgan hududda transport vositalarini to'xtashi taqiqlangan. Demak, avtomobil mana shu belgi hududi doirasida majburan, demak, to'xtadi. Ya'ni majburan to'xtashga biz sizlarga izoh berib o'tdikki, transport vositasidagi nosozlik yoki transport vositasi haydovchisi o'zini betob his qilgan paytda yoki ob-havo sharoiti tufayli keyingi harakatni davom ettirish imkoniyati yo'q holatlarda transport vositasi, demak, majburan to'xtatiladi. Demak, majburan shunday vaziyatlarda majburan to'xtagan transport vositasida falokat yorug'lik ishoralari va falokat sababli to'xtash belgisi darhol o'rnatilish kerak. Mana rasmda sizlarga boya ta'rif berganimizdek, uchburchak shaklidagi hoshiyasi qizil va asosi oq rangdagi, demak, belgi. Demak, bu belgimiz falokat sababli to'xtash belgisi hisoblanadi. Demak, bu belgining ham o'rnatilish talablari qoidalarimizda belgilab qo'yilgan. Ya'ni bu belgi aholi yashaydigan joylarda to'xtagan transport vositasidan kamida 15 metr masofa uzoqlikda o'rnatilishi kerak. Aholi yashaydigan joylardan tashqarida esa falokat sababli to'xtash belgisi to'xtagan transport vositasidan kamida 30 metr masofa uzoqlikda o'rnatilishi kerak. Demak, aholi yashaydigan joylarda va aholi yashaydigan joylardan tashqarida bu belgilarni o'rnatilish masofalarining turlicha bo'lishi transport vositalarining harakatlanish tezligiga bog'liq. Chunki qoidalarimizda belgilab qo'yilganidek, aholi yashaydigan joylarda
transport vositalarining eng yuqori harakatlanish tezligi soatiga 70 km deb belgilangan. Aholi yashaydigan joylardan tashqarida esa transport vositalarining turlariga qarab ularning eng yuqori harakatlanish tezliklari belgilab qo'yilgan. Unga ko'ra, yengil avtomobillar va to'la vazni 3,5 tonnadan oshmaydigan yuk avtomobillari aholi yashaydigan joylardan tashqarida soatiga 100 km tezlikda harakatlanishlariga ruxsat berilgan. Shundan kelib chiqib, falokat sababli to'xtash belgisini o'rnatilish masofasi aholi yashaydigan joylarda kamida 15 metr oldinroq va aholi yashaydigan joylardan tashqarida esa transport vositasidan kamida 30 metr masofa oldinroq o'rnatilishi belgilab qo'yilgan. Demak, keyingi rasmimizda shatakka olish jarayoni ko'rsatilgan. Demak, shatakka olishga biz shatakka olish to'g'risida izoh berib o'tdik, ya'ni bir transport vositasi ikkinchi transport vositasini egiluvchan yoki qattiq ulagich yordamida shatakka olinishi tushuniladi deb. Demak, shatakka olish jarayonida shatakka olingan transport vositasi falokat yorug'lik ishoralarini yoqishi, agar ular ishlamayotgan bo'lsa yoki buzuq bo'lsa, unda shatakka olingan transport vositasida falokat sababli to'xtash belgisi transport vositasiga o'rnatilishi kerak. Shatakka olgan transport vositasida esa kunning kunduz yorug' paytida ham yaqinni yorituvchi fara chiroqlari yoqilgan bo'lishi kerak. Demak, ma'ruzamizda biz boshida aytib o'tdikki, falokat sababli to'xtash belgisi va yorug'lik ishoralarini o'rnatilish talablari va ularni qo'llanishi to'g'risida suhbatlashamiz deb. Mana bugungi ma'ruzamizda biz sizlar bilan mana shu to'g'risida qisqacha ma'lumotlarni berib o'tdik. Demak, slaytimizning oxirida, yakunida mavzuga oid nazorat savollari keltirilgan. Hurmatli talabalar, sizlar bu nazorat savollariga javoblarni daftarga konspekt qilasizlar va shu konspektlarni Telegram yoki elektron pochta orqali menga yuborasizlar. Shu bilan bugungi ma'ruzamizni yakunlaymiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat.